Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, guruhimizdagilar. Qirg'izistondan bitta akamiz nabor buyurtma qildi, tayyor bo'ldi. Buni bir akasiga podarka qilar ekan. Aka menga chiroyli qilib, hamma pichog'idan bo'lsin dedi. Pichoqlarini qossob pichog'idan to'tdi, mana bitta go'sh suvaylari chopgan bitta boltasi. Moshni qilib bu qolardi rasmini tushirtirib berdik. Boltamizga ham bitta mana shurib urilmagan, ko'rishingiz mumkin, juda chiroyli ishlangan. Bitta teri pichog'i terilashga. Bitta axotchi pichog'i bo'ldi. Mana bu pichog'imizni kecha reklama qildik. Bundan ham bitta qo'shib bering ukadi. Tayyor bo'ldi bu ham. Go'sht suvaylari chopgani chopqisi. Pichoqni o'rnida ham ishlataverasizlar. Bu katta nabor bo'ldi. Mana bitta qayrog'i. Bitta bo'g'izlashga, bo'g'izlaydigan pichog'i bo'ldi. Go'sht kesib sotadigan pichog'i bo'ldi. 1, 2, 3, 4, 5 ta pichoq, bitta chopqi, bitta bolta bo'ldi. Kimga shunaqa chiroyli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Zakazlarimiz Telegram orqali bo'ladi. Bitta like bosib ketishingizdan chiqmasin.